11-13 noyabr kunlari 26 toshkent xalqaro sayyohlik yarmarkasi doirasida ipak yo'lda turizm 2020 onlayn forumi bo'lib o'tmoqda tadbir doirasidagi onlayn forum marosimini bosh vazir o'rinbosari turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi raisi aziz abduhakimov ochib berdi assalomu alaykum hurmatli mehmonlar xonimlar va janoblar sizlarni 26 toshkent xalqaro turizm yarmarkasini ochish marosimi bilan Plains. forum sessiyalari zoom platformasida tashkil etilib toshkent xalqaro sayyohlik yarmarkasi ikki ming yigirma saytida jonli efirda uzatilmoqda forumning ilk kunida onlayn konferensiya tarzida covid o'n to'qqizdan keyin turizm sohasini amalda qanday takomillashtirish mumkin va o'zbekistonda xavfsiz turizm tizimi turizm sohasini shakllantirishda yoshlarning roli raqamli turizm tendensiyalari mavzularida seminarlar bo'lib o'tmoqda joriy yilda onlayn forumni o'tkazish uchun maxsus rasmiy sayt ishlab chiqilib unda zoom platformasida o'tkazilgan barcha konferensiyalar onlayn efirga uzatiladi toshkent xalqaro sayyohlik yarmarkasi 2020 doirasidagi tadbirlarda singapur rossiya buyuk britaniya hindiston fransiya germaniya qozog'iston va mamlakatimizning turizm sohasidagi yetakchi mutaxassislari ishtirok etishmoqda of tourism industry professionals negotiations. Күні кече Самарқан шақырыда Жанубий Корея ва Самарқан ортасыда онлайн конференция болып отты. ushbu tadbirdan asosiy maqsad chonju va samarqand shaharlari o'rtasida tibbiy turizm sohasida hamkorlik qilish istiqbollarini muhokama qilish edi tadbirda samarqand shahridagi sayyohlik firmalari rahbarlari cho'nju shahridan turizm bo'limi boshlig'i kim Sung, turizm marketingi va turizm bo'limi rahbari ji xunja turizm masalalari bo'yicha boshqarma boshlig'i kim degon va boshqalar ishtirok etishdi tadbir davomida samarqand viloyati turizmni rivojlantirish departamenti direktorining birinchi o'rinbosari so'zga chiqib tibbiyot turizmining ahamiyati hamda samarqand va chonju o'rtasidagi ikki tomonlama munosabatlarni rivojlantirish istiqbollari haqida so'z yuritdi shuningdek konferensiya davomida chonju shahrining tibbiy turizm imkoniyatlari taqdimoti bo'lib o'tdi ta'kidlash joizki kelgusida sayyohlik sohasida xalqaro hamkorlik ishlarini rivojlantirishga qaratilgan bunday tadbirlarni davom ettirish rejalashtirilgan o'zbekiston temir yo'llari yo'lovchilarining zamonaviy poyezdlarga bo'lgan talabini to'la qondirish maqsadida toshkent samarqand toshkent yo'nalishida harakatini amalga oshirayotgan afrosiyob tez yurar poyezdining reysini yana bittaga ko'paytirmoqda hozirda haftada ikki marotaba ya'ni shanba va yakshanba kunlari harakatini amalga oshirayotgan mazkur zamonaviy poyezd joriy yilning o'n uchinchi noyabridan boshlab haftada uch marotaba juma shanba va yakshanba kunlari yo'lovchilar hamda sayyohlarning uzog'ini yaqin qiladi bundan tashqari mazkur poyezdning ushbu sanadan boshlab jizzax vokzalida ham to'xtab o'tishi yo'lga qo'yiladi ma'lumot o'rnida reyslar uchun chiptalarni xarid qilishda cheklovlar qo'yilmagan xabaringiz bor noyabr oyi o'zbekistonda keksalar uchun turizm oyligi deb e'lon qilingandi buni respublikamiz hududlarida ko'rsatilayotgan xizmatlar uchun chegirmalarda ham ko'rishimiz mumkin jumladan bu muddatda xivadagi pahlavon mahmud ziyoratgohi va said aloviddin pir ziyoratgohiga keksalarimizning kirishlari bepul qilib belgilandi shuningdek ou'zbekistan airways o'zbekiston temir yo'llari uzavtotrans Service, mehmonxonalar kafe va restoranlar ham keksalar uchun chegirmalarni joriy qilgan chegirmalar 1-30 noyabr kunlari 60 yoshdan oshgan erkaklar va 55 yoshdan oshgan ayollar uchun amal qiladi ular imtiyozdan foydalanish uchun pasport yoki pensiya guvohnomasini taqdim etishlari lozim yana mo'ynoqga e'tibor 1 million daraxt aksiyasining aynan bu tumanda o'tkazilishida ham ramziy ma'no bor chunki mo'ynoq endi yashillikka burkangan yaxshilikka yo'ldosh madaniyati yuksalayotgan hudud yuksalish umummilliy harakati qoraqalpog'iston respublikasi hududiy bo'limi o'zbekiston respublikasi prezidenti huzuridagi orol bo'yi innovatsion markazi milliy tiklanish va eko bilan birga tuman hokimligi bilan hamkorlikda tashkil etilgan tadbirda aksiyaning mazmuni va ahamiyati xususida so'z bordi iqlim o'zgarishiga qarshi kurashish ekologik va vaziyatni barqarorlashtirish orol fojiasi oqibatlarini yumshatish cho'lda yashil o'rmonzorlarni yaratish bu jarayonda esa odamlarni ixtiyoriy birlashtirish orqali qulay atrof muhitni yaratish ayniqsa mo'ynoqliklarning birdamligini ahilligini yanada mustahkamlash faol ishtirokini ta'minlash bu aksiyaning asosiy maqsadidir біз бұл жерге келуіміздегі мақсет қазір мінекей hәммемізге белгілі қарақалпақстан республикасы арал бойы халқы бұл экологиялық масқараларға ұшыраған халық қазір сол арал теңізіміздің дүние жүзіндегі ең үлкен теңіздің бірі төртінші орында тұратұғын теңіздің бірі арал теңізінің құруы ондан жатырған дұзлы шаңның көтерілуі халық саламаттылығына ә, Haywanatлар дүниесына, өсімдіктер дүниесына, табиғатымызға өзінің зиянларын тигізіп отырыпты. Міне, ә, сол мақсатта біз осы аз ғана болса а со экологиялық машқалаларымызды шешуде бұл дұзлы шаңлардың көтерілуін алдын алуда бұл бақларды жарату біздің күнделікті ісіміздің дауамы болып қалу керек бұл тереклердің ахметі бәршеге белгілі мінекей со атмосферамыздағы зиянлы газдерді өзіне тартып өздерінен кислород бөліп шығу ахметінде мінекей қазір атмосферамызды тазалаудың ең бір үлкен күші болып табылады yoshi ulug' nuroniylar ham yeng shimirib daraxt ekishga kirishib ketdi buni ko'rgan yoshlar ham ulardan namuna olib birin ketin daraxt ko'chatlarini o'tkazishdi kelajakda bizning mo'ynoq rayonining atrafinda үlkеn bақ paydo etu үлкен e, toғаyзаli paydo etuv ham bu yerdagi iнновацsиyя orayinda ishlaa ilmiy jumыs bilan shug'ullana жigitlarning hammasi shu аrалдың қалған ұлтанына o'satug'un qum ham tuzga chidamli o'simliklarni egib chiq'aruv ham ularni kelajakda aral tengizining ultanina eguv jumislari bilan мухафаза кылыш muhofaza qilish долзар kunning dolzarb muammolaridan biri экологик mo'ynoqdagi ekologik muammoga bugun butun jahon hamjamiyati e'tiborining qaratilishi ham bejiz emas bu борада mamlakatimizda keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda maqsad yer osti ва yer usti boyliklari o'simlik ва hayvonot dunyosini asrab avaylab kelgusi avlodlarga ham yetkazishdir бұл жерге ә, келіп, өзіңіздің қолыңыз бені, міне осындай нәлілерді егіңіз ham мүмкін егер өзбекстан аймағында ә, болсаңыз осы келу ұмқанятыңыз болса келуіңіз мүмкін егер келе алмайтұғын болсаңыз www.aralforest.org сайты арқалы дізімнен өтіп, өзіңіз қалеген бір терекке, яқы бірнеше терекке қар түрлі мұғдарда төлем арқалы, сонда қайыр сақуат үсілерін әмелге асырыңыз мүмкін. Хар бір отаналасыларымызды, хар бір жерлесімізді, ұсында қайыр сақуатылы сауапыл үсілерге шақырып қаламыз. tadbir davomida ishtirokchilar tomonidan turli manzarali daraxt ko'chatlari ekildi aksiya tadbiri keng quloch yozib bunday ezgu maqsadli ishlar ko'cha va xiyobonlarda tashkilot korxona va muassasalar hududida ham davom etmoqda xalqimizning boy madaniy merosi va an'analarini asrab avaylash ayniqsa yosh avlodning ma'naviy olamini yuksaltirishda farzandlarimizni milliy va umumbashariy qadriyatlarga hurmat vatanga sadoqat ruhida kamol toptirishda teatr san'atining hissasi katta dunyodagi har qaysi xalq har qaysi davlatning ma'naviy taraqqiyot darajasi avvalo uning madaniyati san'at va adabiyotida jumladan teatr san'atida yaqqol namoyon bo'ladi kattaqo'rg'on shahar drama teatrining 100 yilligi oldidan bo'lib o'tgan tadbirda so'zga chiqqan teatr jamoasini 100 mavsum bilan qutlab teatrning bugungi kamolotida bemisil hissa qo'shgan va bugungi kunda o'zbek san'ati va madaniyati rivojida o'z o'rniga ega bo'lgan san'at darg'alarining mehnati katta ekanini alohida e'tirof etishdi karantin davrida ham teatr jamoasi ijodiy izlanishda bo'lishdi xususan alisher navoiyning sabbai sayyor dostoni asosida iste'dodli rejissyor g'ofur mardonov tomonidan bahrom va dilorom pyesasi masofadan turib onlayn sahnalashtirildi bundan tashqari yosh dramaturg sardor hamroyevning qaytish asari asosida adashib jinoyat yo'liga kirgan qilmishidan chin dildan pushaymon kishilarning jazo muddatini o'tab bo'lgandan keyingi hayoti ularning vatan oldidagi burchini ado etishi ajoyib talqin etilgan spektakl sahnalashtirildi 2021 ming yilni yanvar oyida teatrimiz rasman yuz yoshga to'ladi karantin vaqtida teatr ijodkorlari tomonidan onlayn tarzida bir qancha ijodiy ishlar amalga oshirildi jumladan uh, alisher navoiyning hamsasidan uh, sabbay sayyor uh, ya'ni bahrom va dilorom dostoni uh, sahnalashtirildi uh, respublikadan poytaxtdan tashrif buyurgan rejissyorimiz g'ofur mardonov va uh, rassomimiz uh, ilhomjon rustamovlarni rahbarligida ushbu spektakl hozir sahnalashtirib primyera holatiga keltirildi bundan tashqari sharof boshbekovning tentak farishtalar asari abdulla avloniyning advokat bo'lish osonmi asarlari sahnalashtirilib premyer holatiga keltirilgan uchta asarimiz tayyor holatda bundan tashqari nadar dumbadzining men asari va yangi yil tomoshalari nomli spektakllarimiz hozir repetitsiya jarayoni davom etmoqda tadbir davomida tomoshabinlar e'tiboriga teatr ijodkorlari tomonidan sahnalashtirilgan turkistonlik tabib nomli spektakli ham namoyish etildi teatr jamoasining maqsadi 100 yillik yubiley oldidan talabjon, didi baland muxlislarning doimiy e'tiborida bo'lish bugungi kunning ruhiga mos asarlar sahnalashtirib tomoshabinlarga zavq bag'ishlashdir farg'ona shahrida yangi nafas shiori ostida marafon bo'lib o'tdi viloyat markazining asosiy shoh ko'chasi bo'ylab uyushtirilgan sog'lomlashtirish yugurishida turli yoshdagi sportchilar ishtirok etishdi jumladan 2003-2004 yillarda tug'ilgan o'smir va qizlar ta'lim sohasi vakillari harbiylar va keksalar startga chiqishdi işte. mana bugun biz aeroport xodimlari rahbarimiz boshchiligida mana shu yangi nafas sog'lom kelajak uchun mana shu marafonida yugurish marafonida qatnashish uchun kelganmiz biz nafaqat bugun biz aeroportimizda uh, yosh avlodni sog'lom o'stirish maqsadida kelajak avlodni sog'lom o'stirish maqsadida uh, har xil sport o'yinlari bo'lib turadi musobaqalar bo'ladi tashkil etilgan mana shu musobaqada qatnashishimizdan judayam xursandmiz bunaqa musobaqalar yana yam kelgusida bo'lib tursin marafon mamlakatimizning eng sharqiy hududi bo'lgan andijondan boshlanib qoraqalpog'istonning mo'ynoq tumanida nihoyasiga yetadi dedi musobaqalar bosh hakami hasanboy ortiqov ommaviy sport bayrami tashkilotchilari o'zbekiston respublikasi jismoniy tarbiya va sport vazirligi milliy olimpiya qo'mitasi yengil atletika federatsiyasi va viloyat hokimligi sanalishadi bu bayramona bugungi o'tkazilgan tadbirimiz bir necha kun oldin xabarlaring bor andijon shahrida 7 noyabr kuni start olgan boshlangan bu shaxsan muhtaram prezidentimizni tashabbuslari bilan o'zbekistonning 19 ta shaharlari bo'ylab o'tkaziladigan ushbu seyf aral marafoni 7 noyabrda demak andijon keyin namangan shaharlarida start oldi 2021 yilning 2 aprel kuni qoraqalpog'iston Respublikasining mo'ynaq shahrida ushbu marafon musobaqamiz o'z yakuniga yetadi bu musobaqani o'tkazishdan eng asosiy maqsad va musobaqamizning uh, g'oyasi mazmuni shiori ham yangi nafas start chizig'iga to'plangan ikki mingga yaqin ko'ngillilar guruhlarga bo'lingan holda bellashdilar dastlab yoshlardan iborat guruh marra chizig'iga qarab yugurgan bo'lsa ulardan keyin sog'lom turmush tarafdorlari sanalgan barcha barcha o'qituvchi va shifokorlar mehnat jamoalari a'zolari yengil atletikaga mehr qo'ygan insonlar jumladan keksalar marafonda qatnashdilar har qanday musobaqada bo'lgani kabi birinchilar marafon g'oliblari sifatida e'tirof etildilar anahga juda yam man musobaqada birinchi marta qatnashishim zo'r bo'ldi manga yoqdi sport bilan hamma shug'ullansin sog'lom bo'ladi o'zi uchun foydali sport shu o'rinda yana bir gap ommaviy sportni rivojlantirish va sog'lom turmush tarzini har bir fuqaroning hayotiga kiritishga qaratilgan chora tadbirlar doirasida o'zbekiston respublikasi jismoniy tarbiya va sport vazirligi adliya vazirligi sog'liqni saqlash vazirligi moliya vazirligi bilan birgalikda 2021 yil 1 fevralga qadar aholini kunlik yurish va yugurishga targ'ib qilish maqsadida yangi nafas platformasini yaratmoqdilar. bunda bir kunda kamida 10 ming bir oy davomida 300 ming bir yil davomida 3,5 million qadam yurgan shaxsga barcha davlat xizmatlari ko'rsatish sohasida ellik foiz imtiyoz berilishi hamda sport inshootlaridan foydalanish uchun abonement taqdim etilishi nazarda tutilgan ya'ni sog'lom turmush tarzi targ'iboti mamlakatimizda yanada keng quloch yozmoqda